Hamaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun 24 avgust akalarni jinday o'zlaridan fikrlarini so'raymiz. Hech narsa nima desa o'rgatilgan yo'q. Prosta o'zidan so'rab qo'yamiz. Aka, assalomu alaykum. Joningiz sog'mi? Qadansiz? Bitta kameraga. Samarqandli akalarim keldi. Ismingiz nima? Boboshir. Boboshir akam keldi. Xudo xolasa qachonga olyapmiz bilan? 26-ga. 26. Nech pul dedi? 9,5 dedi. 9,5 ya? 9400 qilib qo'yam. Mayli. Nech kishisizlar? Bir kişi. Bir kişi? Yeah. 9400. Gapga javob. Xudo xolasa. Akalar inshaalloh Toshkentga. Ha, Toshkentga. Davolniymisiz? Davolniy. Kimni ko'rib keldingiz? Kimni ko'rdingiz? Mana siz. Gap yo'q aka. Gap yo'q. Sog'. Ismi metro aka. Begoy. Begoy metro aka. Gap yo'q. Aka, assalomu alaykum. Siz bilan ham bitta juda yaxshi vaqtdan. Qanaqasiz aka? Samarqand. Samarqandlar emas. Qachonga olamiz bular? 26-25 sentyabr. Sentyabrga? Nech pul dedi? Albatta so'ramaz, musibat qilmaz. Bo'l, so'rab turing, ungacha video qilaman. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bardam, albatta, quchoqlar so'rashaylik. Qachon ko'rishib yurib, ertaga ketasiz. Qadansiz? Andijon City. Nagila Andijondan ekan, akam. O'zimni biladim. Men ham Andijondan, Masakadan. Aka, qayga bilet oldingiz? Farg'ona. Farg'ona, 12500 so'm. 12500 so'mga oldim. Bagaj necha kilo? 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Qani biletingiz? Bilet so'mga. Ko'rsatingchi shu gapingiz rostmi ekan, ko'rsatib qo'yamanda, aldayotgan bo'lsa. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasdan, hozirgi. Yaxshimisiz? Qanaqasiz? Andijondanmi? Siz ham Andijondan? Andijon. Ikkita Andijon, ikkita Samarqand akalar. Xo'p, aka qayerdan? Andijondan-a? Qayga bilet oldingiz? Farg'onaga oldim. Necha pulga? 12,5ga. 12. Ikkala bittamisizlar? Bitta. Yo'q, qo'shni ekansizlar. Bir kun siz yeraysiz, bir kun siz yeraysiz. Oshga. Men so'ndan aytdim. Ham oshnog'ani bitta chaqirib ekanlar, yarim-yarim berib qo'ysa bo'ldi. Kamroq chiqim bo'ladi. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q aka. Xo'p, bagajni 1 minut aka, sen gapga javob berib qo'yli. Bagaj, xo'p, 23ga 5 yildi. Mana ekranga ko'rsatib qo'yaman, 23ga 5 bagaj deb. Gap yo'q aka. Biletlar arzon kelaverish kerak. Kelaverish kerak. Yengil olib turib, senga suraverish kerak. Aka, Allohga omonat. Sog' bo'ling. Bizdan xabargarchilik yo'qmi? Ekranda chiqayotgan narxlar bir xilmi? Bir xil. Anaqa yolg'on gaplar yo'q. Biz silk orqali keldi, Telegram orqali. Birinchi marsin? Birinchi marsin. Eshityapsizlarmi? Ismingiz nima edi? Shermuhammad. Shermuhammad akam bilan ishlaydigan akalarim kim ismi? Qaysi? Oshlaysiz kim? Eng yaqin oshlashdi bilishlayotgan. Bilishlayap turgan Sirojiddin bor. Sirojiddin aka emas, Sirojiddin aka aytdi. Sirojiddin aka akam instrumentlarga tegmaydi, tezda qaytadi. O'zbekistonda chiqish dam olgani ketyapti. Shunday shunday. Shunday shunday. Gapi akalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizning sherigingiz kim? Oshnangiz. Oshnangiz kim? Oshna Lutfullo. Lutfulloga qatbashidami? Qatbashidami? Uylanganmi? Uylangan. Lutfullo aka, tezroq uyga boring, keldi ham chaqiryapti. Yaqin yaqinda keldi u. Bu hali ko'pchilikdiki. Qaytaman men tez orada. Gap yo'q aka. Allohga omonat. Instrumentga tegmasmi? Tegmas. Jolimga yotibman deb qo'ydi. Gap yo'q. Agar rahmat sizga ham uzroman. Xullas, sizlar bilan har doimda hayot baxtli bo'ldi. Qisqa vaqtlar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Moskvada, Moskovskiy oblastida turgan aka-uka opa-singillarimizga taklif xizmatlarimizni taklif qilamiz. Men ismim Bekzod. Bizda 3 oylik registratsiya, registratsiya prodleniya, prosrochenniy registratsiyalarga yordam beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun ekranda ko'rsatilgan nomlarga murojaat